Assalomu alaykum futbol ihlosmantlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Farg'onada Pro Liganing hal qiluvchi o'yini ommaviy tartibsizlik bilan tugadi. Futbol bo'yicha O'zbekiston chempionatida futbolchi va muxlislar o'yin hakamlarini kaltaklashdi. Pro Liganing 28-tur doirasida Farg'ona viloyatining ikki jamoasi, Farg'onaning Neftchi va Yaypaning Turon jamoalari o'rtasida o'tgan bahs yakunida muxlislar maydonga chiqib ketib, ommaviy tartibsizlik ro'y berdi. Pro Liga g'olibligi va Superligaga chiqish yo'llanmasi hal qilingan oltin o'yinda mehmonlar g'alaba qozonishdi va klub o'z tarixida ilk marta chempionatning eng yuqori ligasiga yo'l oldi. Mezmon jamoa futbolchilari esa mag'lubiyatni qabul qila olishmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda farg'onalik futbolchilardan biri o'yin bosh hakami Shavkat Nasibullayevga akrobat usulida zarba berganini ko'rish mumkin. Bundan tashqari klub xodimlari va maydonga chiqib ketgan muxlislar ham hakamlarga hujum qilgan. Qanot hakamlardan birining boshi yorilgani aytilmoqda. Kun.uz muxbiri xabar qilishi ushbu voqea o'yini tomosha qilish uchun kelgan Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov va viloyatning boshqa mas'ullari ko'z o'ngida sodir bo'lgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Real Mbappe bilan kelishuvga Azarni qo'shishga tayyor. Real va PSG klublari yozgi transferlar onasida futbolchilarni o'zaro almashishlari mumkin. El Chiringuito TV'ning yozishicha Madrid klubi PSG forvardi Kylian Mbappe'ning transferi kelishuvga jamoa yarim himoyasi Eden Azarni ham qo'shishga tayyor. Parijliklar ham Mbappe'ni o'z saflarida qolishga ko'ndira olishiga ishonishmayapti. Shu bois Azarni Fransiyaga qaytarishga tayyor. Avvalroq Real moliyaviy muammolar tufayli Mbappe'ni 2021-yilda sotib olish qiyin ekanligi haqida xabar qilingandi. PSG futbolchini 180 million euroga baholayotgani xabar qilingan edi. Setien Barselonani sudga berishi sababini aytdi. Barselonaning sobiq bosh murabbiyi Kike Setien Kataloniya klubini nima sababdan sudga berganini tushuntirdi. Barcelona menga tovon puli to'lamadi va menga hech narsa taklif qilmadi. Ular hatto ishdan bo'shatilganimni aytish uchun qo'ng'iroq qilishmadi deya Setienning so'zlarini keltiradi Kanadena Kope. Eslatib o'tamiz, 17 avgust kuni Barcelona klubi matbuot xizmati Setienning iste'fosini e'lon qilganda, iste'foga qoniqarsiz natijalar sabab bo'lgan. Simeone Suaresning ahvoli haqida ma'lumot berdi. Atletico bosh murabbiy Diego Simeone Yevropa Chempionlar Ligasining 5-turdan o'rin olgan Bavariyaga qarshi o'yin oldidan avvalroq koronavirusga chalingan jamoa forvardi Luis Suaresning ahvoli haqida ma'lumot berdi. Bavariya bilan uchrashamiz, bu jamoa ko'plab turnirlarda o'ynaydi. Raqib yaxshi shakllangan va bu ularning kuchi. Suaresga kelsak, uning maydonga tushishi yoki tushmasligini aniq ayta olmayman. Koronavirus g'alati Luisning o'yin kuni topshiriladigan testda manfiy natija ko'rsatsa, u o'ynashi mumkin. U mashq qilmoqda, o'ynashda va jamoaga yordam berishni xohlamoqda. Nima bo'lishini ko'ramiz, biror yangilik bo'lsa albatta sizlarga xabar beramiz, ammo hozircha kutish kerak. Agar u Bavariya bilan o'ynamasa, shanba kungi bahsda qatnashadi deya Simeoning so'zlarini keltiradi Mundo Deportivo. Atletico Bavariya bahsi bugun 1-dekabr kuni bo'lib o'tadi. Bellashuv Toshkent vaqti bilan 1:00 da boshlanadi. Messi Barselonaning mashg'ulotlarini o'tkazib bordi. Kataloniyaning Barselona klubi hujumchisi Lionel Messi Yevropa Chempionlar Ligasi doirasida Vengriyaning Fenerbahçe klubiga qarshi bo'lib o'tadigan o'yindan oldinga mashg'ulotni o'tkazib yuborganiga haqida El Chiringuito xabar bermoqda. Messi avvalroq ham turnirning 4-tur doirasida Kievning Dinamo klubiga qarshi bo'lib o'tgan o'yinni ham o'tkazib yuborgandi. Isco Juventusga o'tishdan bosh tortdi. Madridning Real klubi yarim himoyasi Isco Turinning Juventus klubiga o'tishni istamadi. Isco qirollik klubini tark etish niyatida yuribdi. Ispaniyalik futbolchi qishki transfer bozorida o'z jamoasini o'zgartirmoqchi. Unga Turinning Juventus klubi jiddiy qiziqish bildirayotgandi. Calcio Mercato portalining tarqatgan ma'lumotiga qaraganda, Isco Italiya chempionatida to'p surish niyatida emasligini, ko'proq Angliya chempionatiga yo'l olmoqchi ekanligini yashirmagan.
Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video ham bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.